Assalomu alaykum, Penoblok Xorazm kanalining obunachilari. Bugun sizlarni gipsoblok narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Bugungi sana 12 mart 2025 yil. Manzillarimizni tushuntirib o'tsak, Xorazm viloyati Tuproqqa tumani Drujba shahrida joylashgan. Endi bloklarimizga keladigan bo'lsak, razmerlari, sifatlari va challi sement qo'shiladi, challi gips qo'shiladi, shular bilan tanishtirib o'taman. Bu ko'rgan bloklarimiz toza chiqqan, ina число si oqshomki blok bu 0311. Bu 14 ming so'mlik blok bu. Buni to'xtatdik пока. Buni nechun to'xtatdik, uni ham tushuntirib o'taman hozir. Qarang, blok ina sayriydi. Sayriydi blok, yaxshi sifati. Siniq piniq yo'q. Yo bir qiyshiq joyi yo'q. Точный razmer, точный qolip diagonallarni kelib ko'rishingiz mumkin. Akşam tili buradalar Bag'atdan. Ağa ko'rsangiz, size akşam aytgan blokum ishlar bo'ladi. 680 dona bu yerda bor, 1100 dona yuqorida bor. Agar akam bir aynaladi dedingiz-ku, akangiz kelsa, ishlari занят etib ketsa, men shularni quritib sizga yetkazib beraman 1500 dona. Inan. Bu razmeri 30 20 60. 40 kilodan chiqqan, har qaysisida 1 kilo sementdan bor. Ina ko'rganingizdek ish yeri bor. Yuqori namozni ko'rsatib o'taman. Bular 14 dan dedim kelishlardan. Ina bu pastdagi quvurlar. Bular ham 14 dan. Va IBANda davomi bor buni. Bular ham 14 dan. Endi bir de bir narsa ayting. Buni to'xtatgan sababi 16 ming so'mlik blokda berdim bu yine bundan. Shundan 5000 dona заказ chiqdi. 5000 dona ikki joy. Ikki joya. Shuning uchun buni yine har xatonni 12 dan qo'yib kelyapmiz va rangini ko'rishingiz mumkin. Yine rangini. Sifatına baho bering rangini. Endi shu заказ bergan og'amiz yine video qo'yib boraman dedim. Ko'raversak yine zakasınız xudo xohlasa chiqarib boshladik. Yine sementlarni ham shu aytganlik qo'shildi. Ajoyib xudo xohlasa yine. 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 Hali xudo xohlasa ertaga kelsangiz ko'rasiz. 40 kilo gips, 6 kilo sement, 3 tane blok chiqadi 40 kilodan va 2 kilo 2 kilo sement qo'shiladi. Inami chiqqani. Buni aytmadim-ku. Bu ham to'liq qurimadi hali, to'liq qurgandan keyin ko'rsatamiz. Demak, bundan заказ berasizlar. Bundan kelishtiramiz bahosini. Ajoyib etib ana 5000 donani kelishtirib berdik. Заказ urdilar. Xudo xohlasa bundan shu yerlarni to'ldirsak, quritib, ajoyib etib aprel oyina beramiz u заказ lari. Belleri gördüğünüz yine üstlerini alıp berganman. Yine bular уже qurib qoldi. Bularni bir qator yig'nimiz. Taxlab beri bolalarni to'ldiramiz. 16 ming so'mlik blok endi полный to'ladi ish yer. 14 ming so'mlik to'xtatamiz. Pastdagi nomerlar o'zimning nomerim bo'ladi. WhatsApp, Telegram, imolari bor. Chiqaverasizlar. Endi лоток ham aytmadilar. 100 dona лоток ketadi aynalaring, eshiklar ustuna dedilar. Sesma o'zlari qo'yadilar ekan. Shuning uchun лоток lar ham chiqarib boshladik. Rangi ro'yi boshqacha. Sementli лоток lar. Bu yoqda yana uning davomi bor bu yoqda. 14ligi ina. Shuni ertaga заказ beradigan bo'lsa kimda kim olishi mumkin shuni. Ina. 1100 dona bor bu yerda. O yerda kan anatası. Manzillar tushuntirdik inan. Pazarasıdan gelesiz. Bir de Banisi yolu boyuna. Çap kolunuzda Banisi yolu, on kolunuzda yani Revil Tek. Şunun arkasında seximiz. Yani Drujban Center'dan ketadi. Center'dan gelishda chap qo'lingizda bo'ladi. Drujbadan nereden gelişin, Kazası'da gelişin o'ng qo'lingizda bo'ladi. Telefon uraverasizlar, shu nomerlarda olaman, xudo xohlasa. Aka, zakazimizni yine chiqarib boshladik. Esa obunachilar, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda görüşguncha birdan like bosib qo'yishni yoddan chiqarmanglar. Bugun 12 mart 2025 yil. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda görüşguncha.